Navoiy viloyat Xatirchi Xonaqo muzeyida yashayman hozirgi kunda. Bo'ldi, Navoiydan, Xatirchidan. Cobalt mashinasi muborak bo'lsin sizga. Endi yetib qoladi shekilli. Молодец, katta rahmat. Galo, galo. Niyat xolis ekan ular. Astoydil niyat qilsa Xudo berar ekan. Ancha kutibsiz lekin, mashalloh, juda ham ko'p qatnashibsiz. Rahmat hammasiga, muxlislarga rahmat. Sizlarga galo, shu o'yinni tashkil qilganlaringizga, muxlislaringizga hammasiga galo. Kattasiga rahmat, hammasiga rahmat. Assalomu alaykum. Olganlarga rozi bo'lsa, men ham rozi bo'lib o'ynaganman. Assalomu alaykum. Men Navoiy viloyati Xatirchi tumanidanman. Milliy shou 27-turda bitta bilet olgandim, avtomobil chiqdi. Mani olib kelib topshirdi. Obunachilarga rahmat. O'yin chestni ekan, o'ynaysizlar. Hammaga nasib qilsin. Tashkilotchilarga rahmat. Tashkilotchilarga rahmat. Assalomu alaykum. Mana bugun ukamiz Primov O'ralboyni omadi chovib, mana shu Cobalt avtomobilini yutib oldi. Biz shu darajada xursand bo'ldikki, bu shouda, milliy shoudagi obunachilar hammasi ishonsa bo'ladi. Kim obuna bo'lsa ham. Mana tashkilotchilarga ming rahmat. Mana shunday xalqimizga mana shunday shoularni tashkil etib va o'yinni tashkil etib, mana Cobalt olib kelib, mashinalar olib kelib beryapti. Shularga rahmat. Hammaga rahmat, katta rahmat. Tashkilotchilarga rahmat. Tashkilotchilarga ham rahmat. Shular narsa mana shu bojam o'ynab yutdi ekan. Hammani omadini bersin. Hammaga nasib qilsin. O'ynaylar, haqiqiy o'yin ekan. Biza yutdik, mana bojam qo'lda mashinasi, mana mashina. Nasib bo'lsa, biza yana o'ynaymiz. Bizaga nasib qilsin Allohim. Rahmat hammaga.